منکر سنت دو قوی دیگه بوسه سنت اینکار قلوچیلر دو قوی دیگه بوسه هم من مقواره ده برده عبارت دیده بو سنت اینکار قلوچیلر دیده بوسه اصلا شو بله سنت اینکار قلوچیلر لیکن اوز دارم قرآنی من دیده بله چقواله شو نقلی بیابرشه ده من دیده اوکیم من دیده دیپلومم بار من دیده یعنی آدم در شو بله الده نده اینده آیتن دوامه ده قریم نمه دیده کم اینده اطاعت خمستن بوین سنمستن وما یعصی الله و رسوله بنده هم الله و الله رسولی دو کلیه Allah ve Allah'ın Resulü kim asiliyse fakat dalle dalale mubine o anık açık adeşimdi. Çünkü Kur'an'a nispet verişi neydi bu? Kur'an'ili deyişi neydi? Kur'an'a nispet verişi. Kur'an'a nispet verişi adam bu oldu sünnette aldı diye. Böyle sünnette inkar kılıyor. Ve sünnette inkar kılıyor. Şimdi Kur'an'da hem inkar kılıyor. Şimdi alıp geledi. Lakin bunlar da şubhasa etkendik örgümçeli üyesi yok şeydi. Cüde nime. Şimdi fıksız uçup yeterdi. Fıksız yok. Yani bitti ayet kilitirsiz yokup yeterdi. Bitti ayet kilitirsiz çüntür vereyim. Yokup gitti şu benim evladı şu bas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allah subhanahu ve teala'ya hamdü senalar olsun ve sevgili sevimli peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e kub salavatlar ve selamlar olsun. Allah subhanahu wa ta'ala'nın imtihanıdan insanlarda sınaşlı gücün, imtihan kılışını gücün, sadık bilen yalgancının ortasını acilatışını gücün. Allah ta'ala türlü hıl insanlarını çıkaradı, türlü hıl taifelerini, türlü hıl gayelerdeki, türlü hıl fikirlerdeki insanlar. Bunların çıkışlığı elbette imtihan için. Hak ahli, batıl ahliden acilatışını gücün. Allah subhanahu wa ta'ala'nın dinine, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleriye tamami ergeşuvçiler aniq bo'lishni uchun. Mana shu adashgan toifalardan haq yo'ldan, to'g'ri yo'ldan adashtiruvchi toifalardan biri bugungi kunda mana bu toifa ko'p mamlakatlarda bor. Keyin tarqalib, yoyilib ketmagan bo'lsa ham, lekin musulmonlarning ichiga har xil shubhalarni tarqatib Müslümanların özünü dini haqida, peygamberi haqida, peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri haqida ve bundan keyin Kur'an haqida ve bundan keyin İslam haqida ular şubhaga soladi. Çünkü bu yolunu olib borgan joyi ateistlik bo'ladi. Dinni inkor qiladi. Bu yo'l dinni inkor qilishlikka, dindan chiqib ketishlikka bo'lgan yo'l. Shunga olib boradi. Shuning uchun bu yo'lga qarshi bu yo'lga raddiyalar ulamolar tomonidan, ahli ilmlar tomonidan bayon qilinishligi kerak. Odamlar adashib qolmasligi uchun. Bular o'zlarini Qur'oniyman deb nomlashadi, Qur'oniylar deydi. Shunga o'xshash toifalarni ismlariga e'tibor beradigan bo'lsa, shunaqa yaltiroq ismlar. Qur'oniylar yoki ma'rifatchilar yoki insonparvarlar yoki va hokazo. Erkin, hurriyat, ahli, hurriyatçiler degan nomlarni o'zlariga qo'yishadi va hokazo yana. Odamlarni jalb qilishni uchun. Qarang, Qur'oniylar deb, bular o'zlarini Qur'oniylar deb nomlagan. Qur'oniylar degani Qur'onga amal qiluvchilar degani. Qur'onga amal qilgan odam o'z-o'zidan sunnatga amal qiladi. Chunki Qur'oni Karimda 70 dan ziyoda o'rinda Alloh subhanahu va taolo bevosita Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashlikka chaqirgan. Rasulullohga osiylik qilishlik, Allohga osiylik qilishlik ekanligini, Rasulullohga itoat qilishlik, Rasulullohning yo'ldan yurishlik, Rasululloh kelgan narsani ushlashlik, shu narsalar haqida kelgan. Va bundan boshqa ishora bilan kelgan oyatlar juda ham ko'p. Qur'oniyman deyishlik bu sunnatni ushlashlikni talab qiladi, lekin bular bu narsani qasd qilmaydi. Qo'yib olgan ismlari, o'zlariga qo'yib olgan ismlari yaltiroq odamlarni o'ziga jalb qiladi, ziynatlik, chiroyli qilib nomni qo'yib olish. Lekin o'zi aslan bular bu ismga haqli emas. Qur'oniylar degan ismga haqli emas. Qur'onni ushlab turib sunnatni ushlamaslik bu Qur'onni ham ushlamaslikni keltirib chiqaradi. Chunki Qur'oni Karim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sunnatlarini ushlashlikka buyuryapti. Chunki Qur'oni Karim bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih sunnatlari bular vahiy ikkalasi ham vahiy.
ahli sunna val jamoa e'tiqodida qur'oni karimdan qur'oni karim ham vahiy alloh taolo tomonidan kelgan va sahih sunnat ham vahiy alloh taolo tomonidan kelgan va man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha rasululloh sollallohu alayhi vasallam havoyi nafsdan gapirmaydilar u kishi gapirayotgan narsa in huwa illa wahyun yuha vahiy qilinayotgan vahiy u alloh taolo tomonidan kelayotgan vahiy qur'on ham vahiy sunnat ham vahiy bular o'zlarini qur'oniylar dedi qur'oniylik bo'lishlikka bular haqli emas balki ba'zi shayxlarimiz aytgan bularni nomini kufroniylar deb bular kufroniylar ya'ni kufrga nisbati beriladigan odamlar chunki ulamolar ijmo qilgan ibn hazm rahimahulloh ijmoni bayon qilganlar kim manga qur'on yetadi sunnat kerak emas deydigan bo'lsa ulamolarni ijmosi bilan ummatni ijmosi bilan u kofir degan u kofir dindan chiqqan odam mushrik deb aytgan hattoki u dindan chiqqan odam agar qur'on yetadi manga sunnat kerak emas deb qur'onni olib sunnatni tark qiladigan bo'lsa bu odam kofir bo'ladi shuning uchun kufroniylar degan nom ularga to'g'riroq munosibroq shunga o'xshash boshqa yana toifalarni ko'radigan bo'lsa shunaqa bu yevropadan kiritilgan odamlar bular kiritilgan toifalar xosatan ularni da'vatchilari ularni yo'lboshchilari shu yevropada bo'lgan g'arbda sharqshunoslar shularni fikrlarini shularni islom haqidagi gaplarini bular tarqatadi ba'zilari o'sha yevropadan g'arbdan din dushmanlari tomonidan ularni qo'llab quvvatlanadi ular tomonidan ular yordam oladi shunga o'xshash ya'ni o'zlarini chiroyli nomlar bilan musulmonlarni aldashadi bular musulmonlar aldanadi oddiy xalq oddiy musulmonlar aldanadi ateistman deb aytadigan bo'lsa yoki dinga sunnatga bevosita o'zini qarshi ekanligini aytadigan bo'lsa masalan nomini munkiru sunna deb qo'yadigan bo'lsa sunnatni inkor qiluvchilar deb qo'yadigan bo'lsa hamma nima qilib yuboradi birdan boradi deydi bu sunnatni inkor qilarkan deydi o'zi aslan shu bular sunnatni inkor qiluvchilar lekin o'zlarini qur'oniyman deyapti bular yana boshqa ma'rifatchilari bor ular ma'rifatchi o'zi ma'rifatdan ular uzoq bo'lgan odamlar aqloniylar bor aqllilar ular aqldan o'zi uzoq bo'lgan odamlar hammasi ya'ni nomlarini qarang endi ular ateist deb o'zini aytadigan bo'lsa hech kim uni qabul qilmaydi gapini ham olmaydi bular shunaqangiki islom ko'rinishida musulmon ko'rinishida kirib musulmonlarni dinida shubha solib musulmonlarni asllarini qoidalarini usullarini musulmonlar ijmo qilgan ahkomlarni bular inkor qiladi inkor qiladi shu bilan bular ateistlikka olib boradi shu bilan dinsizlikka olib boradi shu bilan dinni inkor qilishlikka olib chiqadi bularni yo'li shu ya'ni birinchi bosqichda bu ateistlik tomonga o'tishlik bosqichi bu shundan keyin o'tib ketadi chunki qur'onda ba'zi joylari bor uni sunnat bayon qilib beradi sunnat bayon qilib bermasa u qayerdan topadi shuning uchun ulamolar aytadiki qur'onda sunnat xosliydi deydi qur'onda sunnat xosliydi masalan Alloh subhanahu va taolo va aqimus sola dedi namozni o'qinglar dedi Qur'onda qaysi joyda qaysi o'rinda namozni kayfiyatga kelmagan birorta joyda shuning uchun ular namoz qanday bo'ladi desa namoz shunday duo bo'ladi deydi yoki boshqasi bir namoz o'qiydi hatto ba'zisini men ba'zilarini o'zim namoz o'qiyotganini ko'rganman ko'zim bilan ko'rganman Qur'onliklarni bitta sajda qilib namoz o'qiydi boshqasi chiqib turib namoz yo'q duo bo'ladi deydi hammasi nima tanoqizda chunki u kayfiyatini sunnatdan olmagandan keyin namozdan nimadan qur'onni o'zidan qanday oladi unisi bunaqa duo deydi boshqasi o'qiydi bitta sajda bilan boshqasi yana boshqacha o'qishligi mumkin o'zini anaqasi bilan chiqaraveradi uni dinni o'zini ibodatni o'zini ijtihodi bilan to'qiydi u Allohu musta'an namozni mana bizga sunnat bayon qilib berdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sollu kamaru aytumuni usolli dedi men qanday namoz o'qigan bo'lsam shunday o'qinglar dedi qarang qur'onni hadis bizga bayon qilib beryapti rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlari bayon qilib beryapti zakot masalan zakot buni qancha beriladi kimlarga beriladi kimlarga berilishligi mayli sakkizta toifa odamlar zikr qilindi alloh taolo ularni o'zi zikr qildi va uni kayfiyati qanday beradi qanchadan hisobga yetadi mollardan qancha beradi masalan qo'ylardan qancha beradi va hokazo ya'ni beriladigan zakot beriladigan mollar bularni sunnat bizga bayon qilib berdi yoki ro'za
yoki haj ibodati, haj masalan, haj qilinglar dedi Alloh taolo, haj qilinglar dedi. Hajni qanday qiladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlarini olmasa hajni qanday qiladi? Muammoga kiraveradi. Noaniqlikka, chigallikka, shikalga kiraveradi, kiraveradi. Sunnatni inkor qilgandek. Bundan boshqa qancha qancha masalalar bor. Bay masalasi masalan, ribodan Alloh taolo qaytardi. Ribodan qaytardi. Riboni qancha turlari bor. Uni sunnat bizga nima qilib berdi? Bayon qilib berdi. Oilaga yaxshi muomala qilinglar dedi. Oila muomalalari, farzandga yaxshi nima qilishlik, tarbiya berishlik. Bular qanday tarbiya beriladi? Bularni sunnat bayon qilib berdi. Qur'oni Karimda umumlarini xoslab, Qur'oni Karimda mutlaq kelganlarni qaytlab, Qur'oni Karimda mujmal kelgan joylarni bayon qilib berdi. Qancha qancha Qur'oni Karimda musulmonlar tushunmaydigan joylarda sunnat nima qilib berdi? Bayon qilib berdi. Demak, sunnat Qur'onda nima qiladi? Bayon qiladi. Qur'onda bizga qanday tushunishligimizni, Qur'onga qanday amal qilishligimizni sunnat bizga bayon qilib beradi. Bular sunnatni olmasligi bilan shu tomondan ancha muammolarga kirib qoladi. Alloh subhanahu va taolo oyatda "Manzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim va la'allahum yatafakkarun." Sizga biz zikrni nozil qildik. Zikr Qur'oni Karim. Qur'oni Karimni nozil qildik. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ insonlarga nozil qilingan narsani bayon qilib berishingiz uchun. Qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayon qilib berishlari uchun Qur'oni Karim nozil bo'ldi. Va ular fikr yuritishlari uchun. Qur'oni Karimni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayon qilib beradi. Endi Qur'oni Karimdagi ba'zi oyatlarga to'xtalamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo'llarini ushlashlikka chaqirgan. Aytdik, 70 dan ortiq oyatlar bor, ochiq kelgan oyatlar bor. Sunnatni bundan oldin sunnat haqida ozgina to'xtaladigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlari, bular sunnatni inkor qiladi va sunnat haqida ta'na qiladi, zaif deydi, u deydi, bu deydi, har xil gaplarni gapiradi. Sunnatni inkor qilgandan keyin qanday qilib ishonamiz deydi. Bu o'zi chiqargan, robiy o'zi to'qigan bo'lsa kerak deydi. O'zi chiqargan bo'lsa qanaqa bo'ladi? O'zi to'qigan bo'lsa-chi deydi. Har xil shunaqa shubhalarni olib kelaveradi. Bular ilmdan uzoq bo'lgan odamlar. Ilmdan uzoq bo'lgan odamlar, lekin ilm haqida gapiradi. Shar'iy ilmdan uzoq bo'lgan odamlar. O'zlarini to'g'ri, ba'zilari chiqib olib, o'sha da'vatchilar chiqib tugatganligini, ba'zi o'qishlarda tugatib, qo'lida diplom borligini, qo'lida shahodat borligini aytadi. Lekin ular shar'iy ilmni tugatmagan. Shar'iy ilmni tugatgan bo'lgan taqdirda ham u dinni ustunlarini, asoslarini inkor qilgandan keyin u o'qimagan hisobida, u shar'iy ilmni o'qimagan hisobida. Agar shar'iy ilmni to'g'ri o'qiydigan bo'lsa, to'g'ri ta'lim oladigan bo'lsa, hech qachon sunnatni inkor qilmaydi. Ilmli odam, ilmi bo'lgan odam, ilmi bo'lgan odam hech qachon sunnatni inkor qiluvchi bo'lmaydi. Chunki ilm bu, sunnat bu, ilm bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari ilm. Chiqib olib shuna qilib gapirishadi, "Men deydi, o'qiganman deydi, diplomim bor mana" deydi. Ya'ni odamlar shu bilan aldanadi-da. Ha, bu professor ekan, bu doktor ekan, bu u ekan, bu bu ekan deb odamlar shu bilan aldana. Shu bilan aldi. Odamlarni, ya'ni ilmiy saviyasi past bo'lganligidan ular foydalanadi. Ilmli odam hech qachon uni gapini qabul qilmaydi. Ahmad deb o'ylaydi u odamni, ilmli odam. "Sen jinni bo'lganmisan?" deydi. "Esingni yedingmi?" deydi ilmli odam. Chunki ilmdan uzoq bo'lgan gapni gapiradi ular. O'zlarini shuna qilib maktab, o'zlarini ali uni tugatganman, buni tugatganman, bu joylarda o'qib chiqqanman deb oddiy odamlarni aldaydi. Oddiy odamlarni ular adashtiradi. O'zi ko'p toifalarni ko'radigan bo'lsa shunaqa, uslublari shu. Ya'ni yo'lboshchilari, da'vatchilari, o'sha yo'lga toifaga chaqiradiganlar shuna qilib odamlarni aldaydi. O'zini professor qilib, doktor qilib, olim qilib, sheyx qilib ko'rsatadi-da, o'shan bilan odamlarni sekin-sekin aldaydi va adashtirishlikka harakat qiladi. Biz shu narsani bilishligimiz kerak. Musulmonlar agar bilsa, o'rgansa, shariatni, din haqida ozgina tushunchaga ega bo'lsa, ko'p narsani tushunadi, biladi va ularni zalolat yo'lda ekanligini tushunib oladi. Shuning uchun ilm kerak. Ilm juda ham muhim. Ilm bizga doim kerak bo'ladi. Ilm bilan ularni xatoligini bilasiz. Ulamolarda endi muhaddis olimlarni ular ayblashligi, Imom Buxoriyda ayblaydi masalan.
Yana boshqa ayyimalarda ayblaydi. Bularda qilgan ishini tushunmaydigan odamlar. Tushunmagan, ilmdan yiroq bo'lgandan keyin qayerdan tushunadi u? Imom Buxoriyni qilgan ishini qayerdan tushunadi? Imom Ahmad qilgan ishini qayerdan tushunadi? Shofiyni, Imom Abu Hanifani, yana boshqa olimlarni qilgan ishlar, muhaddislar, katta-katta imomlar bularni qilgan ishini qayerdan tushunadi ular? Tushunmaydi ular. Shuning uchun inkor qilib yuboradi. Vaholanki, oldingi mana faylasuflarni, oldingi mana Aflotun bor, Suqrot bor, Aristo bor, Bular qancha Rasulullohdan qancha yillar oldin o'tgan bular. Hayron qolasizki, hozirgi o'sha g'arbdagi bo'layotgan narsa va yoki g'arb parastlar yoki sharqshunoslar yoki o'sha g'arbni fikrlarini odamlarga ma'qullab olib chiqayotganlar, o'shalarga ergashishimiz kerak. O'shalar yo'lidan borishimiz kerak deganlar o'shalarning gapini keltiradi. Keltiradi. Lekin siz hadis keltirsangiz mashinaqa Qur'oniylarga o'xshaganlar hadisda nima qiladi? Bu zaif qatdan bilaman buni. Vaholanki ular bilan u o'rtada qancha uzilish bor-da? Qayerdan qatdan isbotlab ber. Bu Suqrot qayerdan aytgan buni? Sanadini keltirib ber. Suqrotgacha bo'lgan u rijollarni keltirib ber. Roviylarini keltirib ber. O'sha rivoyatni keltiruvchilarini birma-bir sana ber desangiz, sana berolmaydi. U o'rtada qancha o'tib ketgan u. Uni aytgan bu, aytmaganmi bilmaysiz. Lekin siz bu sunnatdan gapiradigan bo'lsangiz ta'na qiladi. Vaholanki sunnat uzluksiz bo'lib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hozirgi kungacha kelyapti. Hozir mana 27-ta, 28-ta o'rtasida roviylar bor hozirgi shayxlarda. Rasulullohgacha bo'lgan. Qarang, uzluksiz bo'lib keladi. Agar uzilib qoladigan bo'lsa, masalan o'sha Imom Buxoriyni sahihlariga hadis kelgunigacha o'rtada bitta roviy tushgan bo'lsa yoki boshqa muhaddislar, Imom Termiziy va hokazo, u hadis qabul qilinmaydi. U hadis zaif bo'ladi, uni olmaymiz biz. Inqito bo'lgandan keyin, o'rtada uzilish bo'lgandan keyin bitta roviy tushib qolgan yoki roviy bor, roviyning kimligini bilmaymiz. Masalan, roviy Abu Abdulloh yoki Abu Muhammad. U roviy Abu Abdulloh bo'lganda, Abu Abdulloh kim deymiz? Muhaddislar o'xtaratda Abu Abdulloh kim deydi? Kunyasi uni. Abdullohning otasi kim? Hamma Abu Abdulloh bo'lib ketaveradi. Uni aniqlamagunigacha u hadisga sahih to'g'ri hadis, sog'lom hadis deb hukm bermaydi. U zaifga chiqib qolaveradi. Qarang, shunchalik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini, shunchalik Rasulullohning gaplarini ular himoya qilishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan Ayyosh ibn Abi Robi'a degan sahoba bo'lgan, muhojir sahoba. Bu kishi hijrat qilgan katta sahoba. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hattoki hadisda aytganlarki, Ayyosh ibn Abi Robi'aga Allohim najot berganda duo qilgan. Shu Ayyosh ibn Abi Robi'ani farzandlarini o'g'illari bo'lgan, ya'ni nabiralari. Uni ismi Aban ibn Abi Ayyash. Aban bo'lgan ismi. Shu odam qorilaridan, ya'ni Qur'onni rivoyat qilgan qorilaridan bo'lgan. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hadis o'qigan. Yolg'on gapirgan. Buni bu holatini bilgan muhaddislar buni fosh qilgan. Bilib qolishadi. Muhaddislar chunki juda ham daqiq, juda ham ular tekshiruvchi, o'rganuvchi, biluvchi harakat qiladi. Hatto bir odam, masalan, bir odam bir gapni, yolg'on gap emas, tavriya qilayotgan bo'lsa, o'sha odamdan hadis olishmagan. Shunchalik hadisni ular himoya qilgan. Shunchalik e'tiborli bo'lgan. Bu odam Aban ibn Abi Ayyash hadis Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yolg'on to'qiganligi uchun muhaddislar buni bilganda, muhaddislardan mana Shoba ibn Hajjaj rahimahulloh bozorlarda, ko'chalarda yurgan. Voy odamlar, bilib qo'yinglar, Aban ibn Abi Ayyash kazzob. Kazzob. Yolg'onchi bu deb. Rasulullohga hadisda o'qigan bu. Yolg'onchi deb shaharlarda, ko'chalarda, bozorlarda aylanib tarqatib yurgan. Hattoki ayyimalardan, tobiinlardan Hammad ibn Zayd rahimahulloh, Hammad ibn Zayd. Shoba ibn Hajjojga aytganki, voy bo'ldi endi, to'xtating endi, shuncha gapirdingiz, bu odam katta nimalardan, u nimasi, opoqisi, u opoddasi muhojir bo'lsa, Rasulullohga sahoba bo'lsa, Rasulullohning sahobalari bo'lsa, ha bu katta xizmat qilgan bo'lsa, bular katta oila bo'lsa, ha bo'ldi endi, bas qiling endi, gapirmang bu odam haqida deganda, bo'pti deydi. Hamad ibn Zaydning gaplarini oladi.
Keyin bir kun janozaga boradi. Shoba ibn Hajjaj rahimahulloh janozaga borganda nimani ko'rib qoladi? Aban ibn Abi Ayyashni ko'rib qoladi. Shuni ko'radi-da Hammad ibn Zaydga aytadi: "Ey Hammad ibn Zayd, gapimni qaytarib oldim" deydi. Hali bo'pti aytmayman degan gapi bor-ku. Gapimni qaytarib oldim deydi-da o'sha joyda keyin: "Ey odamlar, bilib qo'yinglar, bu Aban ibn Abi Ayyash kazzob, kazzob" deb aytadi. Qani muhaddislar? Ya'ni bu betta nima uchun nima qilyapti? Lekin bundan hadis olmanglar degani bu. Bundan hadis olmanglar degan. Chunki bu kazzob degan. Hatto Imom Ahmad Shoba ibn Hajjojdan rivoyat qilgan: "Man Aban ibn Abi Ayyashdan hadis rivoyat qilishligimdan ko'ra zino qilishligim yaxshiroq" dedi. Shunchalik qarang, shunchalik nima qilgan. Men undan hadis rivoyat qilmayman dedi. Hadis rivoyat qilganimdan zino qilganim yaxshiroq dedi. Ya'ni kazzob u deganda yolg'onchi u degan. Ya'ni bu ogohlantirish bu. Bu qo'rqitish bu. Rasulullohning hadislari shunchalik himoya qilingan. Ular ta'na qilyapti-ku. Imom Buxoriyga chiqib olib ta'na qiladi. Bular hadislarni o'rtalarini jamlalmaydi. Hadislarni oyatlar bilan jamlalmaydi, chunki ilm yo'q bularda. Bu hadis mana Buxoridagi bu hadis oyatga to'g'ri kelmayapti deydi. Ha, oyatga to'g'ri kelishning uchun, to'g'ri keltirishning uchun sen kitob o'qigan bo'lishliging kerak, umum xos degan narsani o'rgangan bo'lishing kerak, mutlaq muqayyad degan narsani o'rgangan bo'lishing kerak, mujmal mubayyan degan narsalarni bilgan bo'lishing kerak. Sen oldin ilmni tushunmagin. Ilm olgin ozgina. Shariy ilmni olgin, fiqh o'rgangin, usul fiqh o'rgangin, mustalahal hadis o'rgangin, keyin tushunasan sen. U hech narsani bilmasa chiqib olib sayroratdi o'shnadi. Mana bu oyatga Buxoridagi bu hadis to'g'ri kelmayapti. Mana bu oyatga Muslimdagi bu hadis to'g'ri kelmayapti. U tushunmaydi u. Tushunmaganligi uchun jamlanmaydi. Ilmli emasdi u. Ba'zilarini eshitib qoldim, o'shna qilib chiqib gapirayotganligini. U tushunmasa u, sen shariy ilmdan sanda asar ham bo'lmasa qanday qilib sen tushunasan uni? Olimlar uni tushuntirib beradi. Biror bir hadis, biror bir oyatga hech qachon zid bo'lmaydi. Sahihmi? Hadis sahihmi? U hech qachon zid bo'lmaydi. Hattoki ulamolar buni jamlab bergan. Masalan, Tahoviy rahimahullohni Mushkilul Athar degan kitoblari bor, shu nimalarda jamlagan. Ibn Huzayma rahimahulloh aytganlarki, Ibn Huzayma imomlardan u kishi. Ibn Huzayma rahimahulloh kim agar jamlanmayotgan bo'lsa, qaysi nususlarni, oyat hadis bo'lsin, hadis bilan hadis o'rtasida bo'lsin yoki oyatlar jamlanmayotgan bo'lsa, menga kelsin jamlab beraman degan. Men tushuntirib beraman degan. U tushunmayotgan joyini men tushuntirib beraman. Hammasini ulamolar tushuntirgan. U tushunmayotganligi bu jamlanmayapti, bu tushunarsiz, noaniq degani emas. Uni kallasida u noaniq, u tushunarsiz. Chunki uning kallasi u ashqavoq kalla u. Qo'poroq bo'lsa ham aytasiz, chunki ilm yo'qda u. Ilm bo'lmagandan keyin qanday tushunadi u? Uning uchun ilm ahli bo'lishni kerak. Subhanalloh. Ya'ni shunchalik hadisni himoya qilgan olimlar. Hadislarda ular ta'na qilayotgan hadislar, bular u sahihligi, u nimalarni, gaplarini tasdiqlashadi. Aytganimdek, u necha yuz yillar bo'lib ketgan, ming yillar qancha o'tib ketgan, ularni tasdiqlanadi, lekin hadisga ta'na qilishadi. Vaholanki ular uzilib, yo'qolib ketgan. Kim aytgan, u bilmaysiz. Qayerdan kelgan bilmaysiz uni gapini. Endi ba'zi oyatlarni aytib o'tamiz. Oyatlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yo'llarini ushlashlikka chaqirgan ochiq oyatlar. Alloh taolo oyatda aytadiki, mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjulloha wal yawmal akhir wa zakarulloha katira. Bu oyat Ahzob surasining 11-chi oyatida kelgan. Ahzob surasining 11-chi oyati. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Sizlar uchun Rasulullohda chiroyli namuna. Allohni umid qilgan, oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p zikr qiluvchilar uchun. Ya'ni Rasulullohda namuna bor, o'rnak bor deya. Namuna, o'rnak bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda namuna, o'rnak faqat Qur'onda demayapti Alloh taolo. Qur'onda bu demayapti, bu namuna, o'rnak bo'lishning Qur'onda demayapti. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun umumiy qilib keltiryapti. Demak, Rasulullohning har bir ishida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga namunalar, o'rnak. Va bundan keyingi oyat Hashr surasining 7-chi oyatida kelgan: "Va ma atakum rasul fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu." Rasul nimani olib kelgan bo'lsa, uni ushlanglar, rasul nimadan qaytargan bo'lsa, undan qaytinglar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam faqat Qur'onni olib kelmadilar.
Shu bilan birga Rasulullohga hikmat berildi. Qancha qancha oyatlarda Rasulullohga hikmat berildi deb kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hikmatga chaqirildi. Hatto Rasululloh hadislarda ham aytdilar, menga hikmat berildi dedi. Mufassirlarning ittifoqi bilan hikmatni mufassirlar shu oyatlarda kelgan Rasulullohga berilgan hikmatni sunnat deb tafsir qilishgan. Mufassirlarning ittifoqi. Hammasi ijmo qilgan, hamma mufassirlar ijmo qilgan. Bu hikmatdan murod nima? Sunnat. Rasulullohga Qur'on berildi va Rasulullohga sunnat berildi. Rasululloh nimani olib kelgan bo'lsa olinglar, nimadan qaytargan bo'lsa qaytinglar. Bu yerda ham umumiy kelyapti. Rasululloh olgan, olib kelgan narsalarni ushlaymiz, qaytargan narsalardan qaytamiz. Rasululloh olib kelgan narsalar, masalan, Rasulullohning gaplari. Rasululloh gapiradilar, buyuringlar, Rasululloh sallam chaqiradilar. Buni ushlaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning fe'llari bor, qilgan ishlari. Buni ushlaymiz. Ba'zi fe'llar endi o'zlariga xos. Bularni ulamolar ajratib bergan. Keyin Rasulullohning taqrirlari. Taqrir degani bir narsaga iqror bo'lganlar Rasululloh. O'sha narsa qilinayotganda iqror bo'lgan. Demak, sunnat shu 3 ta narsani o'z ichiga oladi. Rasulullohning so'zlari, Rasulullohning fe'llari, Rasulullohning taqrirlari. Mana bu Rasululloh olib kelgan narsalar. Va ma atakum rasul fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu. Va yana oyatda Alloh taolo aytganki, va anzalna ilayka zikra لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Bu Nahl surasini 44-chi oyatidagi. Biz sizga zikrni nozil qildik, insonlarga nozil qilingan, tushgan narsani bayon qilib berishingiz uchun. Darsning boshida bu oyatga to'xtaldik. Alloh subhanahu va taolo Nisa surasini 59-chi oyatida aytadiki, "Va atiyur rasul, ya ayyuhallazina amanu atiyullaha va atiyur rasula va ulil amri minkum." Ati'ur rasul deb juda ko'p oyatlarda kelgan. Juda ko'p oyatlarda kelgan. Ati'ur rasul deb. Ey iymon keltirganlar, Allohga va Allohning rasuliga itoat qilinglar deyapti. Allohga va Allohning rasuliga itoat qiling. Ati'ulloh deb juda ko'p kelgan. Allohga itoat qilishlik Rasululloh Alloh subhanahu va taoloni buyrug'ini qilishlik bilan bo'ladi. Rasulullohga itoat qilishlik Rasululloh chaqirgan narsalarga ergashishlik bilan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda nima dedilar? Aytdilarki, "Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitoballohi va sunnatur rasul." Sizlarga ikkita narsani qoldirib ketyapman. Birinchisi Allohning kitobi, ikkinchisi Rasulullohning sunnatlari. Modamiki buni mahkam ushlasalaring, lan tadillu adashmaysizlar. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga itoat qilishlik mana sunnat bilan bo'ladi. Ulamolar sunnat bilan bo'ladi degan ijmo bu. Rasulullohga itoat qilish nima bilan bo'ladi desa, sunnat bilan bo'ladi. Rasulullohning sunnatlariga ergashishlik bilan bo'ladi. Rasululloh o'zlari bo'lgan vaqtda o'zlariga itoat qilinadi. Endi Rasulullohdan keyin biz sunnatlariga ergashishlik bilan itoat qilamiz. Ato rahimahullohdan kelgan Tabari tafsirlarida rivoyat qilganlar, Ato rahimahulloh aytganlarki, "Ati'ur rasul" degani to'atur rasul ittiba'u sunnatihi. Rasulga to'at qilishning sunnatiga ergashishlik deganlar. Tabi'in Ato rahimahulloh. Va bundan keyingi oyat Alloh taolo oyatda aytganki, "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum dhunubakum. Wallohu afuvun rahim. Wallohu ghafurur rahim." Ayting, ey Muhammad alayhisalom, agar Alloh taoloni yaxshi ko'rsalaring, ya'ni Allohni yaxshi ko'rishni da'vo qilinsa, Allohni yaxshi ko'rishni da'vo qilyaptimi o'shalar? Musulmonmiz deyapti, Allohni yaxshi ko'ramiz deyapti. Allohni yaxshi ko'rsalaring, nima? Sharti nima? Fattabi'uni, menga ergashinglar. Fattabi'uni menga ergashing. Shunda Alloh taolo sizlarni yaxshi ko'radi va gunohlaringizni kechiradi. Alloh taolo gunohlarni kechiruvchi, rahmli bo'lgan zot. Bu Oli Imron 31-chi oyatda kelgan. Ochiq mana, oyatda ochiq. Allohning muhabbatini xohlaydigan odam Rasulullohga ergashishi kerak, shunda Alloh taolo uni yaxshi ko'radi. Shunda Alloh taolo uni gunohlarini kechiradi. Rasulullohning yo'llarini lozim tutishni kerak. Bunda ham Rasulullohning sunnatlariga ergashishni deb ulamolar aytishgan. Va yana oyatda bundan ham yana ham ochiqroq oyat desak bo'ladi. Alloh taolo aytganki, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi va Rasuli in kuntum tu'minuna billahi val yawmil akhir." Agar biror bir narsada sizlar ixtilof qilsalaring, talash tortishib qolsalaring, o'sha narsani Alloh va Allohning rasuliga qaytaringlar. Ya'ni Allohning kitobiga va Rasulullohning sunnatiga qaytaringlar. Agar sizlar Allohga oxirat kuniga iymon keltirsangiz, qarang, iymonni da'vo qilsalaring,
Yuqorida Allohning muhabbati bo'lyapti. Endi bu yerda iymonni, mu'minman desalaring, nima narsada ixtilof qilsalaring, o'sha narsani hukmini Allohga, Allohning kitobiga va Rasulullohning sunnatlariga qaytaringlar. Rasulullohga qaytarishning bu ulamolarni qovli bilan, ulamolarda tafsirlari bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlari. Bu yuqoridagi oyatning davomi o'zi. Ya ayyuhallazina amanu atiyulloh va atiyur rasul. Bu oyatning davomi. Nisa 59-chi oyatda. Va keyingi oyat Alloh taolo aytadiki, "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Yo'q, Allohga qasamki, Alloh taolo ta'kidlab aytibdiki, albatta Allohga qasamki, ular mu'min bo'lmaydilar. Mu'min bo'lmaydilar, shart qarin, hatta yuhakkimuka. Hatto sizni hokim qilmagunlarigacha o'zaro oralarida chiqqan narsalarda. Oralarida ixtiloflar kelishmovchiliklar. Mana shu narsalarda sizni hokim qilmagunlarigacha ular mu'min bo'lmaydilar deydi. Alloh taolo ta'kidlab aytadi. Fala va robbika. Keyin shu siz chiqargan hukmda o'zlarida harojni tanglikni topmagunlarigacha va tamomiy taslim bo'lmagunlarigacha. Rasulullohni mu'min bo'lishning uchun Rasulullohni hukmlariga birinchi Rasulullohni hokim qilishlik kerak, Rasulullohni hukmlariga rozi bo'lishlik kerak va tanglik haroj topmaslik kerak. Ba'zi mufassirlar shak degan. Shakni topmagunlaringacha degan. Shaklanmagunlaringacha. Keyin taslim bo'lmagan. Mana shu shartlar bilan mana mu'min bo'ldi. Rasulullohga mana ergashlik, ochiq ergashlik Rasululloh. Qanday qilib bu boshqa ma'no beriladi bu oyatga? Bu Nisa surasini 65-chi oyatida kelgan. Qanday boshqa ma'no beriladi bu oyatga? Qur'oniylar o'sha sunnatni inkor qiluvchilar, Qur'oniylar deyapmiz, o'zi Qur'oniylik deyishlikka ular haqli emas o'zi. Aytganimizda kufroniylar ular. Qanday ma'no beradi bunga? Shuncha oyatlar. Va yana boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, Najm surasini 3-4 oyatlarida va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Havo nafsdan gapirmaydi. U kishi gapirayotgan narsa vahiy. Alloh taolo tomonidan bo'lgan vahiy. Qarang, Alloh taolo tomonidan bo'lgan vahiy deyapti. Va yana boshqa oyatda Ahzob surasini 36-chi oyatida Alloh taolo aytadiki, "Va ma kana li mu'minin va la mu'minatin idza qada Allohu va rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Va man ya'si Allohu va rasuluhu faqad dalla dalalan mubin." Mu'minga va mu'minaga agar Alloh va Allohning rasuli hukm chiqaradigan bo'lsa, o'zlari tomonidan ularga ixtiyor bo'lishligi mumkin emas. Mu'minga, mu'minaga. Mu'minman deyaptimi? Alloh va Allohning rasuli bir hukm chiqaradigan bo'lsa, o'zi tomonidan ixtiyor bo'lishligi mumkin emas. Ixtiyor qila olmaydi u. U mu'minlikni da'vo qilyaptimi, mu'minalikni da'vo qilyaptimi? Alloh va Allohning rasuli hukm chiqarganda itoat qiladi. Endi oyatning davomida qarang, nima deyapti? Kim endi itoat qilmasdan bo'yinsunmasa, va man ya'sillah va rasulahu. Bunda ham Alloh va Allohning rasuliga deb kelyapti. Alloh va Allohning rasuliga kim osiylik qilsa, faqat dolalam mubina, u aniq ochiq adashibdi. Aniq ochiq adashibdi. Bular aniq ochiq adashgan odamlar shuning uchun. Rasulullohga osiylik qilyaptimi? Rasulullohni qabul qilmayaptimi gaplarini? Aniq ochiq ular adashgan odamlar. Va yana boshqa oyatda Nisa surasining 13-chi oyatida Alloh taolo aytadiki, "Va may yuti'illah va rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar." وَمَنْ يَتَوَلَّ يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا. Kim Allah ve Allah'ın Resulü'ye itaat kısa, Allah Ta'ala onu astelerden anharlar akuçı cennetlerine kirtar. Kim baş tart ediyon bisa, وَمَنْ يَتَوَلَّ, kim yüz ogir ediyon bisa, Allah Ta'ala alemlentürçü azabını azablayın. يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا. Alemlentürçü azab. Bu ayetler ochiq ularning yo'llariga qarshi. Nima deb javob beriladi bu oyatlar? Ba'zi oyatlar tushib olgan, tushunmasdan uni ham jamlashlik kerak. Ba'zi o'sha mutashobihini olib oladi, muhkami turganda. Shuncha muhkam oyatlar turibdi.
allohni rasuliga ochiq mana itoat qilishlikka chaqirgan muhkam oyatlar turibdi, ba'zi mutashobihlarni ushlab oladida o'shan bilan odamlarni adashtirishlikka harakat qiladi, o'shan bilan odamlarni boshini gangitadi. Ular ba'zi oyatlarni keltiradi: ma farotna fil kitobi min shay, biz kitobda hech narsani qoldirmadik degan oyatni o'zlariga hujjat qilishadi. Aytganimizdek, mutashobihiga ergashadi. Bu oyat mutashobih va ba'da muhkam turibdi. Biz mutashobihini muhkamga qaytaramiz, noaniq bo'lganini aniq bo'lganiga qaytaramiz, bo'ldi, shikal ketadi o'rta jamlida. Toifalarni o'zi kelib chiqishligi shu, bir tomonda ushlab oladi hamma toifalar shu. To'g'ri haq yo'ldan chiqib ketgan toifalarni ko'radigan bo'lsangiz, xavorijlar bo'lsin, murjiyalar bo'lsin, mutazililar bo'lsin, jahmiylar bo'lsin, qadariylar bo'lsin, jabriylar bo'lsin, karomiylar bo'lsin yoki yana boshqa toifalar, bir tomonda ushlab olish, bir tomonda ushlab oladida boshqa tomonda olmaydi. Shu bilan keyin nima qiladi? Adashadi. Islom dini unaqa emas, islom dini jamlanadi, oyatlar jamlanadi. Hech qachon oyatlar bir biriga xilof emas, zid emas, hadis va oyatlar zid emas, hammasini jamlanadi, hammasini bitta qilib tushunamiz. Mana shunda to'g'ri haq jamoa chiqadi. Sahobalar hammasiga amal qildiku, hammasiga ergashdiku, bir tomonini ushlab bir tomonini tarqilib ketmadi. Udhulu fis silmi kaffatan, dedi Alloh. To'liq kiringlar, dedi. Islomga to'liq kaffatan kiringlar, dedi. Islomga to'liq kirishlik kerak, tamomiy islomga taslim bo'lishlik kerak. Mana tamomiy taslim bo'lmagunlaringgacha, deyapti. Tamomiy taslim bo'lmagunlaringgacha, tamomiy taslim bo'lishlik kerak. Bir tomonini ushlab boshqa tomonini tashlab ketuvchi bo'lmaslik kerak. Endi bu fil kitobni ma'nosida man farotna fil kitob minsha, fil kitobni ba'zi mufassirlar bu haqda ikkita gap bor deydi. Birinchisi lavhul mahfuz deydi. Fil kitob lavhul mahfuz, ya'ni lavhul mahfuzda hech narsani qoldirmasdan yozib qo'ydi degan, hamma narsani yozib qo'ydi. Va ikkinchi gap bo'lsa, ikkinchi gap bu, ya'ni om bo'lgan gaplardan u bilan xos qasd qilingan umumiy gaplardan, umumiy ya'ni haqiqatda Qur'oni Karimda hamma narsa bayon qilingan, hamma narsa bayon qilingan. Bu degani hamma narsa Qur'oni Karimda bor degani emas, bu degani Qur'oni Karim hamma narsani umumiy o'laroq qoidalarini, umumiy aloq, umumiy o'laroq manhajlarini, ko'rsatmalarini beradi va bu umumlarni hadis nima qilib beradi, tushuntirib beradi, qanday amal qilinadi. Boya aytganimizdek darsimiz boshida, qanday amal qilinadi, nima qilinadi, shu narsalarni hadis nima qilib beradi, bayon qilib tushuntirib beradi. Va yana ularni shubhalaridan وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ, har bir narsani bayon qilib beruvchi kitobni sizga nozil qildik. Shu oyatni keltirishadi. Har bir narsani bayon qilib beruvchi kitobni nozil. Haqiqatda har bir narsani bayon qilib beradi, har bir narsani aytadi, har bir narsani ko'rsatmalarini beradi. Chunki Allohning kitobi shunday kitob, umumiy ko'rsatmalarini beradi, umumiy qoidalar, umumiy yo'nalishlar, manhajlarni beradi va ularni tafsilotini hadis bizga nima qilib beradi, bayon qilib beradi, hadis ko'rsatib beradi qanday amal qilishni. Ibn Kasir rahimahulloh o'zlarining tafsirlarida aytganlarki, Avzoiy rahimahullohdan, jalil katta tobiinlardan Avzoiy rahimahulloh, bu kishi aytganlarki, ya'ni sunnat bilan, sunnat bilan har bir narsani biz bayon qilib beruvchi kitobni nozil qildi degani sunnat bilan bayon qilib beradi. Bu kitob sunnat bilan har bir narsani bayon qilib beradi. Ya'ni qancha mana kichkina tafsilotlik masalalar bor, hammasiga umumiy qoidalarni bersa sunnat hammasini bayon qilib beradi. Sunnatni inkor qilib yuborishning, shularni hammasini inkor qilib yuborishning, taomlar masalasi bor, masalan nima yeydi, nima yeb bo'lmaydi, nikoh nimalari, kimga uylansa bo'ladi, kimga uylansa bo'lmaydi, mahramlar, nomahramlar va hokazo, hammasini bayon qilib beradi sunnat. Qur'oni Karim bayon qilib bermadi-ku. Qur'oni Karimni ushlab olib, yo'q, faqat shu Qur'oni Karimdagi bor narsaga biz amal qilamiz desa, u juda ham katta muammoga kiradi. Keyin ba'zi oyatlar bor, ba'zi oyatlar bor Qur'oni Karimda aytilgan sunnat bilan unga iqror bo'lingan. Qur'oni Karimda aytilgan sunnat bilan iqror bo'lingan. Shu masalan Qur'oniylarga shu sunnatni inkor qiluvchi kufroniylarga savol qilib bersangiz bo'ladi shuni.
Çünkü nima deysan? Alloh subhanahu va taolo mana qiblaga qarab namoz o'qishlikka buyurdi. Shu masalan holat qissa. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va u kishining sahobalari mana Baytul Maqdisga qarab namoz o'qishardi. Baytul Maqdis tomonga qarab. Endi Baytul Maqdisga qarab namoz o'qishligi sunnat bilan isbot bo'lganmi, sabit bo'lganmi yoki Qur'on bilan? Qur'onda kelmagan, sunnatda sabit bo'lgan. Alloh taolo oyatda aytadiki, "Sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha." Sufaholar, ahmoqlar aytadiki, insonlardan bo'lgan ahmoqlar, ularni ular turgan, qarab turgan qiblalardan nima burib yubordi? Oyatda kelyapti. Alloh taolo Qur'on kendi bayon qilyapti. Ular turgan, ular yo'nalib turgan qiblalaridan nima burib yubordi? Nima burib yubordi? Bundan keyingi oyatda va maj'alnal qiblata allati kunta alayha illa lin'alama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi. Biz siz turgan qiblani o'zgartirmadik va maj'alna degani va ma havvalna. Ja'ala havvala ma'nosida keladi. وَمَا حَوَّلْنَا دِي Biz siz turgan qiblani o'zgartirmadik, burmadik, illo kim sizga ergashadi, kim rasulga ergashadi, kim ergashmaydi. Shuni bilishlik uchun. Va oyatni oxirida وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ Alloh taolo sizlarni iymonlaringizni zoya qilmaydi. Bitta iymon nima ma'nosida? Namoz ma'nosida. Oyatni oxirida kelyapti. Namoz iymon deyilyapti bu. Demak, amal iymonni ostiga kiradi. Buni amalni iymonni ichiga kirishlikka hujjat qilishadi. Alloh taolo iymonlaringni zoya qilmaydi. Ya'ni o'sha o'qigan namozlaringni Baytul Maqdisga qarab o'qigan namozlaringni zoya qilmaydi. Qarang, Qur'on Karim buni isbotlayapti, bunga iqror bo'lyapti. Va yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mana nimalarda tushgan oyat. Bu ham bu oyat ham ushbu oyat ham shu keyingi oyat ham savol qilib berilishligi kerak. Alloh taolo oyatda aytganki, "Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi'iznillah." Bu lina degani bu naxl daraxt, ya'ni xurmo daraxt. Sizlar xurmo daraxtini kessalaring yoki uni o'zini holida qoldirsalaring bu Alloh taoloning izni bilandir. Xurmo daraxtini kessalaring ham, kesmasalaring ham bu Alloh taoloning izni bilandir deyapti. Oyat. Bu Allohning izni bilandir. O'sha xurmoni kesishlik nima bilan sabit bo'ldi? Xurmoni kesishlik sunnat bilan sabit bo'ldi. Sunnat bilan sabit bo'lgan narsaga Alloh taolo iqror bo'lyapti o'zini kalomida. Fa bi iznillah deyapti Allohning izni bilan. Shu xurmoni kesishlik nima bilan sabit bo'ldi? Demak, mana shunga o'xshash oyatlarda ular o'z-o'zidan nimaga kiradi? Tanoqizga kiradi. Tushunmovchilikka kiradi, shikalga kiradi, chigallikka kirib qoladi. Shuning uchun dinga to'liq kirishlik kerak, dinni to'liq ushlashlik kerak. Bularni olib kelayotgan shubhalari, bular juda ham haligi o'rgimchaydi uyi bo'ladi-ku, juda ne qilsangiz nima ketadi. Shunaqa shubha. Shubha ham bas o'zi asli. Shubha ham bas, lekin odamlar tushunmaganligi uchun ular o'zini yo'liga odamlarni adashtirib kiritishlikka muvaffaq bo'lyapti. Ba'zi odamlarni. Bunaqa ko'p odamlarni emas, alhamdulillah. Shunaqa ularni shubhalarni o'rgimchaydi uyga o'xshaydi. Juda ham nozik, ne qilsangiz yo'qib ketadi. Buni qilsa yo'qib ketadi. Dinini yaxshi tushungan odam ne qilsa yo'qib ketadi. Ularning gaplari hali Ali radıyallahu anhu aytganlaridek, kalimatu haqqin urida biha al-batil. Haq so'z u bilan botil iroda qilingan. Qur'oniylar, biz Qur'ondan boramiz degan gap o'zi Qur'ondan yurishni kerak. Haq gap, lekin u bilan nima qasd qilingan? Botil qasd qilingan. Botil qasd qilingan. Bular bu bilan bu nima bilan? Shaytonning yo'li qasd qilingan. Haqiqatda shaytonning yo'li. Shaytonning yo'li bu. Ular chaqirayotgan yo'llar. Alloh taolo adashlikdan o'zi hammamizni saqlasin.
Abdülaziz. Yani şu uzlarına hamala sana bayağı oluyor da kitap da nozu kıldın yani derin de okuyuş ediyor. Bu şu o hayatta uzlarına mesela peyambar geri yaşıyor diyen bayağı okuturup diyor ki kitap. O Bu şu şeyde. uzlarına radyasyon sana Şu bu o'zida hamma narsani bayon qilib beruvchi kitobni nozil qildi degan nimada o'zi ularga o'ziga javob bor. Qur'oni Karimda nima qilolmaydi, topolmaydi. Qancha narsalar tafsilotini topolmaydi. Shunaqada mana namoz. Iloji yo'q chiqaradida shunaqa qilib. Bitta namoz chiqaradi, bittasi chiqib nima qilib duo qilish kerak. Namoz degani duo degani deb lug'aviy ma'nosiga qaytadi. Namoz duo degani-ku lug'aviy ma'nosi. Afatu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Kitobni ba'siga iymon keltirib, ba'siga iymon keltirmaysizlar. Ba'sini olib, ikkinchi tomonni tark qilasizlar. Yahudiylardan emasda, o'ziga havoi nafsiga to'g'ri kelganini oladi. Havoi nafsiga to'g'ri kelganini iymon keltiradi, to'g'ri kelmaganiga iymon keltirmaydi. Bu dinni bo'lish bu. Hali aytganimdek, shu bilan toifalar kelib chiqadi. Shu narsadan toifalar kelib chiqadi. O'zlarini haligi nimalarimiz deydi, islohotchilarimiz, muslihlarimiz deydi. Indama nahnu muslihun, ala innahum humul mufsidun. Muslihlarimiz deydi, biz islohotchilarimiz deydi, odamlarni isloh qilamiz deydi. Lekin ular o'zi aslan mufsidlar, Alloh taolo mufsid deyapti. Shunaqa. Yani bu munofiqlikda, bu munofiqlik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatini olmaslik, Rasulullohning sunnatlariga qarshi bo'ldi-ku yahudiylar. Nimalar? Yahudiylar va nimalar? Munofiqlar, Madinadagi munofiqlar. Rasulullohni qancha ishlariga qarshi bo'ldi. Rasulullohni o'sha Oysha radhiyallohu anhoni ifk voqeasini ham o'shadan to'qib chiqargan. Hozir ham o'shani avlodlari, o'sha munofiqlarning avlodlari shu narsani davom ettirib yuribdi. Yana boshqa narsalar. Rasulullohga qanaqa ta'na bo'lgan bo'lsa, o'sha paytda o'sha narsani qilib yuribdi hozirgilar. Allohu musta'an. Ular o'shalarda avlodlari, ya'ni munofiqlik bu, ikkiyuzlamachilik. Bitta narsani bir tomonni olib, bir tomonni olmasdi. Albatta bu dinda ancha nimaga kirib qoladi. Dinda g'uluv ketishlik mana shundan bo'ladi. Dinda g'uluv ketadi shu bilan. Haddidan oshadi, keyin natijada Alloh saqlasin, adashib ketadi. Yana bunga ulamolar ko'p javoblar bergan. Masalan, kitoblar yozilgan, munkir sunna, sunnatni inkor qiluvchilar deb Qur'oniylarga raddiyalar deb kitob yozilganmi bilmayman, lekin sunnatni inkor qiluvchilarga raddiyalar deb yozilgan. Ko'p ulamolar Qur'oniy deb atashlikdan ehtiyot bo'lishadi. Chunki Qur'onga nisbat berishlikda bu. Qur'oniylik deyishni Qur'onga nisbat berish. Qur'onga nisbat bergan odam bo'ldi, sunnatni oldi degan. Ular sunnatni inkor qiladi. Va sunnatni inkor qilishlik Qur'onni ham inkor qilishlikka olib keladi. Hozir aytganimizdek, mana dalillarda jamlanmaydi. Va Qur'onni ham inkor qilgandan keyin bo'ldi, dinni inkor qiladi. Atest bo'ladi. Shuning uchun aytadiki olimlar, bular mana shular deydi, shu Qur'oniylarga o'xshagan yana boshqa toifalar islomni ichiga kirib olib, shunaqa nomlar bilan o'zini nomlab olib nima qiladiganlar, bular atestlikka olib boruvchi yo'llar deydi. Bundan keyingisi hali aytganimdek atestlik bo'ladi. Bundan keyingisi dinni inkor qilishlik bo'ladi. Bundan keyingisi shakka kirib qoladi, shubhaga kirib qoladi. Dindagi kelgan hukmlarni, masalalarni e'tiqodiy bo'lsin, amaliy bo'lsin, bu narsalarda jamlanmaydi o'rtasida. Birortasini jamlanmaydi. E'tiqodiy masalada ham shakka kiradi, shubhaga kiradi. Amaliy masalalarda ham shakka kiradi, shubhaga kiradi. O'rtasini jamlanmaydi. Shu bilan bu nimaga olib boradi odamni? Dinni inkor qilishnikka olib boradi. O'zi maqsad qilgan sharqshunoslarni, Yevropadagi o'sha ma'rifatchilar, ya'ni boshqalar, ularni maqsad qilgan narsalari shu, musulmonlarni ichiga shularni olib kirib, dindan chiqarib yuborishnik. Dindan chiqarib yuborish. Ularni yo'li shu narsaga olib boradi. Alloh saqlasin. Bu ulamolar kitoblar yozgan. Endi biz o'zbek tilida, o'zbek zavod musulmonlarining ichida ya'ni bu haqda kitoblar bo'lmaganligi uchun yoki tarjima qilinmaganligi uchun nima qilmaysiz? Lekin bularda shubhasi aytganimdek o'rgimchalik uyasiga o'xshaydi. Juda nima, shunday fuqsiz uchib ketadi. Fuqsiz yo'q ekan. Bitta oyat keltirsangiz yo'qib ketadi. Bitta oyat kelib tushuntirib bering, yo'qib ketadi shu bilan ularda shubhasi. Arablar, masalan, arab sheyxlar, mutaxassislar juda ko'p kitoblarda yozishgan va bunda javoblarni berishgan. Juda chiroyli qilib javoblarni berib tashlashgan. Kitoblar ko'p. O'sha kitoblar masalan o'qilsa, ularga darslar qilinsa, bularda shubhalari hech narsa bo'lmay qoladi. Ochiq zalolatligi, ochiq adashgan toifa ekanligi ayon bo'ladi. Alloh taolo saqlasin adashib ketishlikdan. Hozirgi kunda shunaqa har xil toifalar, har xil adashtiruvchi oqimlar ko'payib ketdi. Alloh taolo bularni saqlasin. Haq yo'lda sobit qadam qilsin. Shuning uchun Alloh taolodan doim duo qilib so'rashligimiz kerak.
Resulullah dua kılardılar. Allahum ya mukallibel kulu sabit kalbi ala dinik. Allahum ey kalplerini özgürtürücü zat. Kalbimi dininde sabit kadem kıyın. Kalbimi dininde, dinde, İslam'da, senge bugün amelde sabit kadem kıyın. Sabit kıyın. Müstahkem kıyın. Dip Resulullah dua kılardılar. Şu kabe biz hem keçe gündüz Allah'a dua kılışın iki muhtacımız. Fitneler köpeyken peytti. Oldun ham bo'lgan, bunaqa hozirgi kundagi tarqalmagan. Hozir telefonda, mana telefon bor, kim uyda telefon bo'lsa, o'sha fitna bor. Qur'on ila fitnasi ham bor, uni fitnasi ham bor, buni fitnasi ham bor, hamma yo'q bor. Chunki telefonda hamma YouTube'da, boshqa narsalarda hamma ular o'zini shubhalarini, bid'atlarini, zalolatlarini, fitnalarini, hamma o'sha yomon yo'llarini odamlarga tarqatyapti. Shuning uchun hozirgi kunda oldingi nimalarga nisbatan fasod yoyilib ketdi. Fasod uyingizda turibdi-da. Oldin ko'chaga chiqsangiz, boshqa joyga borsangiz, ular bilan ko'rishsangiz, ma'siyat ahliga bu oldiga borib, mana qilsangiz, ko'rsangiz, keyin yo'q bo'lasiz. Hozirgi kunda uyingizda turibdi-da, uyingizda. Alloh saqlasin. Uyingizga kirib borgan. Shayton uyingizda turibdi. Alloh haqqa sobit qadam qilsin. Allohu a'la va alam. Subhanakallohumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayka.